Hamanın mana shu bugungi uy-joylaringizga muborak bo'lsin. Kelayotgan mana shu 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni bayram bilan barchani o'zim nomidan mana viloyat sektor rahbarlari hammamiz bilan tabriklagan kelganmiz. Sizlar nomidan, viloyat rahbariyati nomidan chin ko'ngildan tabriklaymiz. Sihat salomatlik tilaymiz. Oilaviy baxt mana shu hech qachon yuzingizdan kulgu arimasin. So'zimni avvalambor hurmatli prezidentimizni bir so'zlaridan boshlamoqchi edim. Prezidentimiz ayol baxtli bo'lsa, oila va jamiyat ham albatta baxtli bo'ladi. Shuning uchun ham barchamiz prezidentdan tortib eng qo'yi bo'g'indagi rahbar va mutasaddilar ana shu oliy mezonga amal qilib ishlashimiz zarur. Shundagina xalqimiz ham yaratgan ham bizdan rozi bo'ladi dedilar. 21 yil 6 dekabrda Vazirlar Mahkamasini uy-joyga muhtoj xotin-qizlarni uy-joy bilan ta'minlash hamda mana shu boshpanasiz og'ir turmush sharoitiga tushib qolgan fuqarolarning yashash sharoitlarini yaxshilash chora-tadbirlari to'g'risida alohida qaror qabul qilindi. Mazkur qarorga asosan viloyatimizda o'tgan yilda 1410 nafar uy-joyga muhtoj xotin-qizlar mavjud bo'lib, ularning 859 nafariga uy-joy berildi. Mana shu viloyatimizni tashabbusi o'tgan yili bu Namangan shahri, Yangi Namangan, Davlatobod tumanida sinovdan o'tkazdik va 120 ta o'sha shaharda 1 million aholisi bor. 120 ta shunaqangi uy-joysiz ayollarimizga ikkita dom qurib, o'sha joyga joylashtirildi. Bugungi tadbirimiz ham mana shu prezidentimiz ajratib bergan 11 milliard so'mga yaqin ayollar daftari va yosh temir daftardagi mablag'larimizdan har bir tumanimizdan 10 tadan o'sha eng muhtoj deb biz hisoblaganmiz. Mana joylardagi ishchi guruhi komissiya raislarimiz o'tirishibdi. Men o'ylayman, adolatli tanlangan bo'lsa kerak. Bu yerda eng o'sha munosiblarini olib kelishgan deb umid qilamiz. Men o'ylayman, bu uy-joyga ko'chib kirgan ayollarimiz albatta farzandlari hayotdan rozi bo'ladi. Hurmatli prezidentimizni siyosatlardan, islohotlardan rozi bo'ladi. E'tibor kundan kunga oshib kelyapti. Mana shu bugungi uy-joy topshirilishi ham mana shu e'tibori bir namunasi va biz shunaqangi dastur qildikki, quruq uy-joy topshirmaydigan bir pera choy, ozgina madaniyat tadbiri bilan tabriklab ayollarimizga shu uy-joylarni topshiraylik degan niyat qildik. Hammangizga mana shu bugungi uy-joylaringizga muborak bo'lsin. To'ylarga chaqiringlar, borib mehmon bo'lasiz. Sog' bo'ling.